Soliqdan qarzingiz bor, lekin hozir to'lash imkoningiz yo'q. Ammo boshqa bir korxona sizdan qarzdor va pulingizni bermay yuribdi. Nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Aslida o'sha korxonaning sizdagi qarzi hisobiga soliq qarzingizni yopish mumkin. Hayron bo'lmang, bu qonunda bor. Soliq kodeksining 121 moddasi aynan siz kabi tadbirkorlar uchun katta imkoniyat. Agar sizga kimdir mahsulot yoki xizmat uchun pulini to'lamagan bo'lsa, siz soliq organiga murojaat qilishga haqlisiz. Bu qanday ishlaydi? Siz debitoringiz bilan o'zaro solishtirma dalolatnomani sverka tayyorlaysiz, hatto u imzo chekmasa ham bir tomonlama tasdiqlab bizga berishingiz mumkin. Soliq idorasi bu hujjatni debitoringizning shaxsiy kabinetiga yuboradi. Agar debitor 10 ish kuni ichida qarzim yo'q deb asosli rad javobini bermasa, qonun bo'yicha qarz tan olingan hisoblanadi va soliq qarzi debitor hisobidan undiriladi. Faqat esda tuting, solishtirma dalolatnomada ikkala tomonning stir raqami, bank rekvizitlari va aniq qarz summasi bo'lishi shart. Bu jarayon halol tadbirkorni qo'llab-quvvatlash uchun. Do'stlar, soliq qarzi tufayli ishingizni to'xtatib qo'ymang. Huquqingizni biling va debitorlik qarzingizdan unumli foydalaning. Savollar bo'lsa, biz har doim muloqotga tayyormiz. Agar ushbu video foydali bo'lgan bo'lsa, soliqdan qarzi bor tadbirkor do'stlaringizga ulashib qo'ying.